Aziz aka uka opa singillarim, ushbu videoni reklamasiz joylashga qaror qildik. Sababi mavzu barcha musulmon ahli uchun juda muhimdir. Ko'pchilikka tarqalish uchun like bosib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Iymon TV kanaliga xush kelibsiz. Agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Va ushbu video tarqalishi va boshqalar ham manfaatdor bo'lishlari uchun videoga like bosib, do'stlaringizga ham ulashib qo'yishni unutmang. Bismillahirrahmanirrahim. Alloh taologa hamd va sanolar, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlar bo'lsin. Koronavirus haqiqiy bir xatardir. Undan saqlanish uchun o'z uyimizda qolishimiz zarurligi ta'kidlanmoqda. Musulmon bo'lish jihatidan bizga nimalar qilish lozim? Bu o'rinda bizga koronavirusning yomonligidan ko'ra yaxshilik tarafini izlashga harakat qilishimiz lozim. Bu fursatni g'animat bilib, o'z uyimizda kurs va dasturni boshlash muhimdir. İnşallah natijalar yaxshi va go'zal bo'ladi. Quyidagi ba'zi zaruriy narsalar siz azizlarga taqdim qilinadi. Namozlarni o'z vaqtida ado etish. Mabodo namoz o'qishni bilmaydiganlar bo'lsa, Apisaniyadagi ssilka orqali namoz kitobini yuklab olishingiz mumkin. Qur'oni Karimni ko'p tilovat qilish, umumiy va xususiy duolarga ahamiyat qilish, tavba va istig'forni ko'paytirish, katta va kichik barcha gunohlardan saqlanish, mobil telefondan zarurat miqdorida foydalanish, sadaqa qilish, bolalarda diniy hisni paydo qilishga harakat qilish, o'limni eslash, Alloh taoloning qudratini eslash, diniy kitoblarni oilaviy mutolaa qilish, oxiratdagi javobgarlik hissini paydo qilishga harakat qilish. Azizlar, inshaalloh ushbu dasturimiz va tavsiyalarimiz sizlarga foydali bo'ladi degan umiddamiz. Biz bilan qoling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.